Berdaq davomidagi Qorabog' davlat universiteti shahar qurilishi va xo'jaligidan shahar qurilishini barpo etish texnologiyasi fanidan 5343 shahar qurilishi va xo'jaligi yo'nalishi uchun bugungi ikkinchi ma'ruzamizni olib boramiz. Ikkinchi ma'ruzada ishlarni bajarish va binoni barpo etish ketma-ketligi mavzusi berilgan. Ma'ruza rejasi kirish qismi binolarni ketma-ket usulda barpo etish, binolarni bajariladigan ishlarni parallel usulda olib borish, ishlarni oqim usulida bajarish. Ishlarni bajarish va binoning ketma-ketligiga quyidagilar faktorlar bilan belgilangan bo'ladi. Qurilish jarayonini amalga oshirishga olib keladi. Birinchisi, qurilish territoriyasini tanlab olish, qurilish maydonini tayyorlash, tayyorlov davr ishlariga kiradi bular. Yer osti qismini barpo etish, yer usti qismini barpo etish, to'sib turuvchi konstruksiyalarni barpo etish, injener asbob-uskunalarni montaji, ichki pardozlash ishlari, texnologik asbob-uskunalarni montaji, tashqi pardozlash ishlari hamda obodonlashtirish ishlari. Qurilishni amalga oshirishning birinchi bosqichi bu qurilish territoriyasini to'g'ri tanlab olish. Bu qo'yib maqsadda, masalan, sizlarga qarab ma'qul yerda joylashgan qurilish davrida qurilish materiallari, konstruksiyalar va resurslar bilan ta'minlash talablariga va ekspluatatsiyaga kerakli talablariga javob beradigan yer uchastkasi tanlab olinadi. Maydonni tayyorlash bu majburiy bosqich bo'lib, ishlar tarkibi bo'yicha sanoat va fuqaro qurilishidagidek bo'ladi. Asosan maydonni tayyorlashda muhandislik tadqiqotlarini o'tkazish, barpo etilayotgan binoni mahalliy sharoitga bog'lash, eski binolarni buzish, tarmoqlarni ko'chirib o'tkazish, vaqtinchalik bino va inshootlarni barpo etish kabi ishlar nazarda tutiladi. Alohida binodan yoki yaqin joylashgan bir xil tipdagi kompleksni barpo etish uchun qabul qilingan ishlarni bajarish ketma-ketligi sezilarli darajada umumiy qurilish muddatiga ta'sir qiladi. Binolar qurilishining yoki o'zaro bog'liq ishlarni bajarishning 3 asosiy usuli mavjud bo'lib, bular asosiy qurilish muddatini sifatli hamda muddatni aniq belgilab olishning kerakli bo'ladigan usullar bo'lib hisoblanadi. Bu birinchisi ketma-ket usulda binoni barpo etishda ishlar brigadasi har bir keyingi ishni oldingi ish tugagandan so'ng boshlaydi. Demak, bu umumiy ishni ketma-ket usulda bu ishlar soni brigadalari berilgan, ko'rsatilgan alohida obyektlar o'zlarining ishini ishlaydi. Oldingi ish tugagandan keyin o'tiladi. Parallel usulda bu bir paytning o'zida alohida binoda turli ishlar bajariladi yoki bir tipli binolar bir paytda barpo etiladi. Bu har bir ko'rilayotgan obyektda mustaqil ish yuritadigan brigada ishlaydi. Ideal holatda brigadalar bir paytda ishni boshlab va bir paytda binolarni barpo etishni tugatadilar. Parallel usulda alohida binoni barpo etish muddati jami ishlarni bajarish muddatiga teng bo'lib hisoblanadi. Endi qurilishni oqim usulda bajarganimizda bu o'zida ketma-ket va parallel usullarning yutuqlarini aks ettirib, ularning kamchiliklarini bartaraf etadi. Bu usulda qurilishni umumiy davomiyligi ketma-ket usuldagidan ancha kam, shuningdek ishlardan foydalanish intensivligi parallel usuldagidan kamroq. Ko'rsatilgan qurilish usullarini 5 bir xil bino qurilishi misolida masalan ko'radigan bo'lsak, uni diagramma yordamida namoyish etsamiz, bir binoga sarf bo'ladigan mexanizmlar xarajati 300 odam kun, brigadalar soni masalan 10 dan iborat bo'lib, binoni qurilish davomiyligi bitta qamrov uchun ishlar masalan 30 kun ish kuniga teng bo'lyapti. Ishlar soni. Endi asosiy bizlarda 3 usuldan ko'rib chiqamiz. Ketma-ketlik usulda barpo etishda kalendar grafik belgilanadi. Ishlarning davomiyligi masalan 5 qamrovda bajariladigan bo'lsa, 5 qamrov deganimiz masalan 5 ketma-ket turar joyda bo'lishi mumkin yoki bitta binoning bir xil mehnat sarfi, bir xil paytda bajariladigan ishlar hammasi hajmi, bajariladigan ishlar hammasi bir xil bo'lganda bu paytda qamrovlarga rus tilida aytganimizda zahvatkalarga bo'linadi. Bu inson resurslar, ishlarga bo'lgan talablar 10 odam kunga, umumiy mehnat sarfi 1500 odam kunga teng bo'lyapti. Demak, ko'rib turganimizdek, ishlarni oqim usulida bajarishning o'ziga xos tomoni bu qurilishlar va ularning komplekslarini bosqichlarga yanada kichikroq tashkil etuvchilarga bo'lishdan hisoblanadi.
Asosiy diagrammalarda ko'rsatadigan bo'lsak, mana bizlarda kalendar grafik ko'rinyapti. Bizlarda qamrovlar berilgan. Birinchi ish kunlarining davomiyligi vaqt bu kunlarda berilgan. 10 kun, 20 kun, 30 kun, 150 kungacha bu ishlarni bajarilsa, mana ko'rib turganingizdek 30 kun, 30 kun har bitta obyekt uchun yoki qamrov uchun 30 kundan berilgan. Endi keyin ishlarni bajarishda parallel usuldan foydalanadigan bo'lsak, bizlar mana bir xil paytni o'zida parallel usulda obyektni olib borayotganda 5ta qamrovda mana kunlarda berilgan 10-chi kun, 20-chi kun, 30 kun parallel kunda 30 kunda bo'lyapti. Bu joyda ishlar soni ko'p bo'ladi. Binolarni qamrovlarni oqim usulda barpo etishning kalendar grafigi, bu qamrovlarda ish kunlari davomiyligi 9 kundan mana 63 kunda ish kunlarini tugatgan har bittasidan. Boyaga aytganimizdek, bu oqim usulidan bizlar foydalanganimizda ketma-ket usul, parallel usul, ketma-ket usul, parallel usul o'zida mujassam etgan bo'lib, bu oqim usuli eng yaxshi usullardan bo'lib hisoblanadi. Qurilishda. Bino qurilishini boshlagan hamma brigada a'zolarining kerakli qurilish kasblarini mukammal o'zlashtirgan, yer ishlaridan boshlab binoni pardozlash ishlarigacha qadar barcha ishlarni sifatli bajaradi deb tasavvur qilish qiyin. Shu boisdan qurilishlarni ketma-ket bajariladigan 3 ta siklga bo'lishi mumkin. Bular binoning yer osti qismini barpo etish, binoning yer usti qismini barpo etish hamda pardozlash ishlaridan ichki devor ishlarini bajarishdan iborat bo'ladi. Maxsus ishlardan. Endi asosiy qismda bizlar ko'radigan bo'lsak, binolarni yer osti qismini bajariladigan bular poydevorlarni o'rnatish, yerto'lalarni qurish, gidroizolyatsiya ishlarini bajarish, yer usti qismida ichki devorlar, karkaslarni, parda devorlarni, deraza va eshiklarni o'rnatish hamda maxsus ishlar bular oxirgi sikl bo'lib hisoblanib, ichkari va tashqarisini pardozlash ishlaridan iborat bo'ladi. Shuningdek, ketma-ket ravishda 2-chi brigada 1-chi obyektdan 2-chi obyektga ko'chadi. Shunga o'xshash 3-chi brigada ishlaydi. Agar sikllar soni ko'p bo'lsa, u holatda 4-chi va hokazo. Bular shu o'zgarishdagi ishlar ketma-ketligi, sikllar o'zgarsa, brigadalar o'zgarib ketaveradi har birta. Bu yerda ixtisoslashgan va tajribaga ega har birta brigada o'zining ishini 10 kun muddatda emas, 9 kunda bajaradi. Mana ishlarni oqim usulda ish harakat grafikida ko'rib turganimizdek, umumiy ish kunlari, umumiy bizlarda har birta ishlar soni mana 30 kun, 30 ta beryapti, keyingi ishlarni 20 ta, 10 ta, bular ishlar sonidan optimal variantlarni ishlab chiqib, foydalanish ish turlarini to'liq bilaman. Ish kunlarining davomiyligini ko'radigan bo'lsak, umumiy 63 kunga to'g'ri kelyapti. Umumiy mehnat sarfi 1350 odam kunga to'g'ri kelib beryapti. Mana ishlarni oqim usulda bajariladigan ish turlari bo'yicha kalendarning grafik, yer osti qismi bo'yicha, yer usti qismi bo'yicha binoni pardozlash ishlari bo'yicha amalga oshirilyapti. Umumiy mana oqim usulda bizlar ishlarni bajarganimizda binoni 63 kunda ishlarni vaqt bajariladi. Endi mana 3ta usulni turlarini jadvalda ko'rib chiqadigan bo'lsak, ketma-ket usul, parallel usul, oqim usulda ish kunlarining davomiyligi ketma-ket usulda 150 kunga to'g'ri kelyapti, parallel usulda 30 kunga, oqim usulda 63 kunga. Lekin ishlarning minimal soni bu ketma-ket usulda 10 ta, parallel usulda 50 ta, oqim usulda 30 ta. Kompleks brigadalar soni bu ketma-ket usulda 1 ta, parallelda 5 ta, ixtisoslashtirilgan oqim usulda bu 3 ta quraydi. Umumiy mehnat sarfi odam kun 1500 kun, 1500 kun, agar oqim usulda bularni bajarganimizda 1350 kunga teng bo'lyapti. E'tiborlaringiz uchun rahmat.